Yani quyidagi masalalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi masala. 3, 4, 5, 6, 7 raqamlar yordamida ularni takrorlamasdan nechta uchxonali son tuzish mumkin? Demak, faqat mana bu raqamlarni ishlatishimiz kerak ekan, uchxonali son tuzishimiz kerak ekan va uchxonali son tuzayotganda biz bu raqamlarni takrorlamasligimiz kerak ekan. Xo'p, uchxonali son demak 3 ta raqami bo'ladi. 1-o'rindagi raqam, 2-o'rindagi raqam va mana 3-o'rindagi raqam. Raqamlar. 1-o'rindagi raqamni necha xil yo'l bilan tanlashimiz mumkin? Bu yerda kombinatorikaning asosiy qoidasidan foydalanamiz. 1-o'rindagi raqamni. Bizda nechta raqam bor? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ta raqam bor. 5 ta raqamdan ixtiyoriy bittasini 1-o'ringa yozishimiz mumkin. Demak, 5 xil yo'l bor, 5 ta imkoniyat bor bizda. 5 xil yo'l bilan tanlashimiz mumkin ekan. O bittasi tanlandi deylik. Unda nechta qoladi bu yerda? 4 ta qoladi. Demak, 2-o'rinni tanlash uchun bizda 4 ta imkoniyat bo'ladi. 2-raqamni biz 4 xil yo'l bilan tanlashimiz mumkin ekan. 2 ta raqam tanlangandan keyin bu yerda nechta element qoladi? 3 ta element qoladi. Demak, 3-raqamni biz 3 xil yo'l bilan tanlashimiz mumkin ekan. Kombinatorikaning asosiy qoidasiga ko'ra, demak, barcha tanlashlar usullari soni 5 ko'paytiruv 4 ko'paytiruv 3 ga teng bo'ladi. Ana endi buni hisoblab qo'yamiz. 5 kara 4 20, 20 ko'paytiruv 3 teng 60. Demak, 60 xil usul bilan mana bu raqamlar yordamida ularni takrorlamasdan uchxonali sonlar tuzish mumkin ekan. Demak, 60 xil usul yordamida. Javob 60. Hop, ikkinchi masalaga o'tamiz. Nechta uchxonali sonda faqat bitta 5 raqami bor. Yana uchxonali son to'g'risida gap ketyapti. Uchxonali son. Uchxonali sonda 5 raqami qayerda bo'lishi mumkin? Bitta faqat bitta bo'lsa yoki 1-o'rinda bo'lishi mumkin. Ana keyingi raqamlar qandaydir keyingi o'rinda qandaydir raqamlar turibdi yoki 5 raqami 2-o'rinda bo'lishi mumkin. Mana bular 5 dan farqli raqamlar. Chunki bu yerda faqat bitta 5 qatnashsin deyapti. 5 raqami bitta bo'lsin. Demak, 5 raqami 1-o'rinda, 2-o'rinda va 3-o'rinda bo'lishi mumkin. Demak, 3 ta holni ko'rib chiqamiz. Va 1-o'rinda 5 bo'lsa, bunaqa uchxonali sonlar nechta bo'ladi? Buni hisoblaymiz. Mana bular raqamlar, qandaydir raqamlar. Raqamlar qaysilar? Biz bilamiz raqamlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mana bular raqamlar. Mana bu son 2-o'rindagi raqamga qaysi sonlarni yozishimiz mumkin? 0 ni yozishimiz mumkin, 1, 2 ni, 3 ni mumkin, 4 ni mumkin, lekin 5 ni mumkin emas. Chunki bu yerda masalaning shartiga ko'ra faqat bitta 5 soni, faqat bitta 5 raqami ishtirok etsin. Demak, bir marta ishtirok etdi, ikkinchi marta ishtirok etishi mumkin emas. Xo'p, 6, 7, 8, 9 bor bo'lishi mumkin. Nechta son bo'ldi? Mana bu yerda 5 ta, mana bu yerda 4 ta. Demak, 9 ta ekan. Demak, mana bu elementni tanlashlar soni 9 ta. 9 xil usul bilan tanlashimiz mumkin ekan. Mana bu sonlar 5 dan tashqari qolgan hammasini tanlashimiz mumkin. 9 xil usul bilan. Endi oxirgi raqamni nechta xil usul bilan tanlashimiz mumkin? Bu yerda ham 5 bo'lmasligi kerak bu yerda. Yana shu raqamlarni o'zini tanlashimiz mumkin. Bu yerda 5 ta, bu yerda 4 ta. Demak, ko'paytiruv yana 9 ta. Oxirgi raqamni ham 9 xil usul bilan tanlashimiz mumkin. Demak, 81 xil usul bilan tanlashimiz mumkin ekan. Demak, 1-o'rinda 5 bo'ladigan bunday sonlar, uchxonali sonlar 81 ta ekan. Endi 2-o'rinda 5 bo'ladiganlari nechta bo'ladi? Va 1-o'rinda raqamni necha xil usul bilan tanlashimiz mumkin? Va 5 ni tanlashimiz mumkin emas 1-o'ringa, chunki faqat bitta 5 deyilgan, 2 ta 5 bo'lishi mumkin emas. 5 yo'q. Keyin 1-o'ringa 0 ni ham tanlashimiz mumkin emas. Chunki unda uchxonali son bo'lmay qoladi. Bu holda mana bu yerda bizda 4 ta imkoniyat qoladi. Mana bu yerda 4 ta, demak jami 8 ta bo'ladi. Demak, 1-o'rindagi raqamni 8 xil yo'l bilan tanlashimiz mumkin. Oxirgidagi raqamni-chi?
Ne çakır yol bilan tanlaşımız mümkün? Bu 9 xil bo'ladi. Çünkü bu oxirgi rakamda 0 bo'lishi mümkün. 9 da. Demek 72 hosil bo'ladi. Xuddi shuningdek bu yerda birinchi o'rinda 0 bo'lishi mümkün emas, 5 bo'lishi mümkün emas. Demek 4 da 4 da 8 xil yo'l bilan tanlashimiz mumkin ekan birinchi raqamni. İkinci rakamını çeyin. İkinci rakamını bunu 9 kılın yolu tanışmamız mümkün. Fakat 5 boruşu mümkün olmaz. Yani yine 72'ni hasıl kılalımız. Hani onları koşalımız. Üç arasını koşalımız. 1 koşu 2, 3, 5, 7, 15, 22, 22. Demek 225'te. Demek 225'te neşte üçkanalı sonunda fakat bitti 5 rakamı var. Cevap 225'te sonunda fakat bitti 5 rakamı buladı. Bakalım cevap buladı. Bak kengi mesela götürmez. Bak mesela ne okuyunuz? 3 kıl atır gül ve 5 xil gvozdika gullari bor. Ularning har biridan kamida bittadan olib gullar tanlanyapti. Tanlash usullari nechta? Masalan, shartlarga e'tibor berishimiz kerak. Gvozdikalar 3 ta atirgullar 3 ta ekan. Atirgullar 3 ta ekan, gvozdikalar nechta? 5 xil ekan. 5 xil. 3 xil atirgul. Ularning har biridan kamida bittadan olinyapti. Demak, kamida tanlangan gullarning ichida kamida bitta atirgul, kamida bitta gvozdika bor ekan. Bittadan kam emas ekan. Yani, tanlash usullari nechta? Necha xil usul bilan shunday tanlashimiz mumkin? Hop, endi hisoblaymiz uni. Mana masalan bitta misol keltiradigan bo'lsak, tanlanganda masalan bitta atirgul masalan, ikkita gvozdika bo'lishi mumkin. İkkita gvozdika tanlangan bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa, ikkita atirgul, uchta gvozdika bo'lishi mumkin. Va hokazo. Umuman shunaqa tanlashlar soni nechta bo'ladi hammasi bo'lib. Endi shuni hisoblaymiz. Va kelinglar atirgullarni biz A, B, S deb olaylik. Mana 3 xil atirgul bor. A, B, S 3 xil atirgul bor. Va bularni tanlamoqchimiz. Qanday qilib tanlashimiz mumkin? Masalan, bittadan tanlashimiz mumkin. Bu holda mana buni yozishimiz mumkin. Yoki faqat A ni tanlashimiz mumkin, yoki faqat B ni tanlashimiz mumkin, yoki faqat S ni tanlashimiz mumkin. Yoki ikkitadan tanlashimiz mumkin. A, B'ni tanlashimiz mumkin. Yoki A, S'ni tanlashimiz mumkin. Yoki B, S'ni tanlashimiz mumkin. B va S atirgullarini tanlashimiz mumkin. Yoki uchalasini tanlashimiz mumkin. Ya'ni kamida bitta deyilgan, mana kamida bitta, har bittasida kamida bitta atirgul bor. Va bu nimani eslatadi? Bu mana bu to'plamning qism to'plamlarini eslatadi. Nechta qism to'plami bor? Bu toplamın 3'te elementi var, 2 derecesi 3'te kısım toplamı var. Bir yerde onların 7 tas getirilgen. Boş toplam ham var, boş toplam bilen. Yani 2 derecesi 3, yani 8 tas kısım toplamı buladı. Mesela şartıya göre, bunların her birinden kendi bittiden alıp, boş toplam kararmaydı, bana bu kararmaydı. Demek ki atırgül albatta alınışı gerek. Nolta bulması gerek. Demek bana bir yerdeki kısım toplamlar sonu 2 derecesi 3 minus 1 geteyim. Yani 7 geteyim eken. Bu toplamların kısım toplamlardan faydalandık beni bir yerde. Demek atırgülünü, 3'te atırgülünü biz 2 derecesi 3 minus 1 yani 7 kıl usulden tanlaşımız mümkün eken. Yine de 5 kıl gvazdiken için kandı kıl, neşte kıl usulden tanlaşımız mümkün. Demek bizde tanlangan gullarning ichida atirgullar bor va gvozdikalar bor. Ana atirgullarni biz
7 xil usul bilan tanlash mumkinligini ko'rsatdik. Gvozdikalarni ham xuddi shunday fikrlab, xuddi shunday mulohazalarni yuritib topishimiz mumkin. 5 xil gvozdika bo'lsa, u holda gvozdikalarni 2 darajasi 5 minus 1 mana bu usul bilan tanlashimiz mumkin. 32 minus 1 31 xil usuldan tanlashimiz mumkin ekan. Demak, gvozdikalarni 31 xil usuldan tanlashimiz mumkin ekan. U holda kombinatorikaning asosiy qoidasiga ko'ra atirgul va gvozdikalarni 7 ko'paytiruv 31 mana buncha usuldan tanlashimiz mumkin. Hop, ko'paytirib qo'yamiz. 7 kere 1 7, 7 kere 3 21. Demak, 217 chiqdi. Shunday qilib javob 217. Demak, ularning har biridan kamida bittadan olib gullar tanlanyapti. Tanlash usullari soni 217 ta. Javob 217.